To'xtang, to'xtang, to'xtang. Qayerga ketyapsiz? Ha? Склад ga olib boryapman, endi chiqaryapmiz bularni. Ha, man kelganimda hech mana shunaqa sumkalarni, такой брендовый коробка li sumkalarni hech ham скидка qilmaysiz, a, nimaga? Qilmaganmizmi? Yo'q, qilmaganmiz. Shuni bugun bir pochin qilib qilsak, qarang, mana bu yerga har xillaridan terib qo'yishibdi-yu. Вообще yoqdi menga. Ayniqsa mana bulari juda ham ходовой. И mana bu oqi juda необычный ekan, qaranglar, qizlar. Shunaqa asallaridan kelgan. Qancha bularingiz narxi? Ha, bir safar tushuningda, bu kattasini 180 000 chiqardik, kichkinasini 130 000 chiqardik. Bular chunki brend, man ko'ryapsiz, Ko'ryapman, коробка larda, ko'ryapman, вообще dokumentlar ham chiroyli. ichida, mana. Bismillah deb hammasini 99 ming so'mga qo'yib yuboramiz, o'rtoqlar. Man kelganimga yarasha bomba скидка qilib ketishim kerak. Bunaqasini ham, bunaqasini ham, xohlaganinglarni 99 ming so'mdan endi bugundan boshlab olsanglar bo'ladi. Qo'ying, qo'ying, qo'ying. Boring, o'zingiz ketavering. Yoqyaptilar yana. Ha, kamera yoqib, hammasini ko'rishyapti, xalq ko'ryapti. Xalq ko'zini oldida shunaqa скидка lar qilyapmiz. Qaranglar, mana bu ham необычный ekan, такой. Bunaqa narsalar розовый ekanmi? Hech kimda yo'q variantlar. Qizlar, olib olish kerak.